assalomu alaykum hurmatli tomoshabin tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq подписаться va like tugmacharini bosib qo'yishni unutmang assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz podpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar diqqat tezkor xushxabar o'zbekistonlik ishchilar rossiyadagi Lukoil korxonalariga ishga joylashtiriladi assalomu alaykum qadrli mehmon videodan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga liyk hamda kanalimizga подписаться tugmalarini bosib qo'yishni unutmang kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligiga rossiyadagi Lukoil guruhi tashkilotlarida mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun o'zbekiston fuqarolarini tashkillashtirilgan tarzda ishga jalb qilish to'g'risida bitim imzolandi nomzodlar malakasi ish tajribasi va rus tilini bilishi tibbiy va mehnat faoliyatiga qo'yiladigan boshqa talablarni inobatga olgan holda ishchilar tanlanadi videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang e'tiboringiz uchun kattakon rahmat